Barchangizga assalomu alaykum. Sariq ro'mol yaqiningizga sizlar bilan birga. Ejondan olgan zakaz ovqatimizni boshlaymiz. Yana ovqat, ya'ni ura ovqat. Uramizni xamirini yoyib olamiz. Ozgina tuzchan solamiz. 1 stakan sutni sovib olamiz. 2 piyola unga. Keyin xamir qorib olamiz. Ustini yopib, tindirib Qizlarjonlar, kesilgan uralarimizni yaxshilab yoyib, ajratib bir-biridan balkonga quritishga qo'yamiz. Xohlagan paytimiz ayron ovqat, ura ovqat, qanaqa ovqatlarga bo'lsa ishlataveramiz. Ketdik. Suvimiz qaynaguncha suzmamiz ustiga qaynab sovigan suvdan solib, suv solgandan keyin suzmamizni suyultirib olamiz. Bilan yaxshilab aralashtirib, suyultirib olib, keyin suzgichdan o'tkazamiz. Suyultirilgan suzmamizni suyultirguncha suvimiz qaynadi. Unda yarim qoshiq tuz solamiz. Keyin kesilgan xamirchalarimizni solamiz. Mana xamirimiz qaynab pishdi. Ko'p qaynashi kerak emas, ezilib ketadi, kirlagan bo'lib turishi kerak. Endi sizlarga shu yerda bir sirni ochaman. Bosh xamirlaringizni suvga qaynaydiganmi yoki mant qozonda pishiriladiganmi, har doim agar imkoningiz bo'lsa tuxum va sut bilan qorib qo'ying. Shunda xamirlar ezilib ketmaydi-da, dona va qattiqcha bo'lib turadi. Endi suyultirilgan suzmamizni bir chetdan solib, bir tomondan shopirib turamiz. Suzmamiz irib ketmasligi uchun. 4 minut shopirib turamiz, gaz tagini o'chirib. Qizlarjonlar, kommentariyaga yozinglarchi, sizlarda ham shunaqa ovqat bormi? Nomi nima deyiladi? Bizda tojiklarda osh tulmoch deyiladi. Erjonim tuppa osh deydilar. Tavamiz gazga qo'yib, qallasini endi tayyorlaymiz. Daryog'lardan ayamasdan solamiz. Qishloqdan jo'natilgan, oqchajonim jo'natilgan tabiiy shirin hidlarni qaranglar, sariyog'lar. Kimga kerak bo'lsa sariyog' direktdan menga yozsalaring, sizlarga ham olib keltiraman. Sariyog'imiz qizidi. Yalpizdan qilingan pudina. Bir qoshiqcha solamiz, ozgina qaynatamiz. Anaqa qilamiz, qovuramiz. Ko'zlaringizni qovursalar rangi yo'q bo'lib ketadi, yam-yashil bo'ladi. Endi bunga farshimizni solamiz. Meniki kechagi farsh qovurib qo'ygan, chiburik qilgan farshimdan bor edi, o'shani soldim. Sizlar svejiy farsh solsalaring bo'ladi. Keyin menda borligicha hozir qilmadim. Farshni kichkina sevchalar qilib, keyin solsalaring juda ham ovqatlaringiz chiroyli va shirin bo'ladi. Farshimizni qovurdim. Endi ozgina suv quyamizda, dimlab qo'yamiz. Go'shtlarimiz yaxshi pishishi uchun. Mana ovqatimiz pishdi. Ko'p bo'lgani uchun kastrulkadan qozonchamizga sovib oldim. Mana osh tulmoch ovqatimiz. Kommentariyada kutib qolaman, sizlarda shu ovqatni nima deyiladi. Qizlarjonlar, osh tulmoch ovqatimiz tayyor bo'ldi. Iftorlikka oyijon, dadajonlaringizga, xo'jayinlaringiz, bolajonlaringizga bemalol tayyorlab bersangiz bo'ladi. Juda to'yimli va mazali. Bu foydali videoimni ham yaqinlaringizga yuborib, albatta mening profilimga obuna bo'ling.